Berke qancha oldi Berkega? Qancha oldi? 100 so'm. He? 100 so'm. Shuni o'ylab? Ha? 100 so'm oldi. Qancha oldi? 120 oldi. Mola 100 deydi, xona. Yo'q, 100 qildi. 120 oldi. 120 so'm oldi. Ne yarayacak? Rajab tortaveraymi? 100 so'm bo'lib turadi. Ya 120 ha? Sen 100 so'm deb aytding-da. Aytma, 120 bo'lib turadi. Yo'q, bermay, 120 bo'lib turadi. Ha? Sen O'zbekistondan emasmi? Yo'q, Tojikistonda. O'zbekistondan. Tojikistondanmi? Tojikistonda. Nega sizlar Tojikistondan kelganda 20 so'm nazatga so'raysizlar? Sizlar nazatga so'rayotgansizlar. Gram ham tashla. Bayalab aytadi. Tars et demak lozim. Damla mana avval tam. Qancha oldi? 250. 250. Zo'r o'tir, bering. Tas. Sen bering. Yo'q, beraymi? Berga ber. Ha, bering. Bular ama. 250 bo'lib. Zo'r, zo'r bo'lib tur. Bering qiziqqanda beravering. Cho'tga bo'lib tur, klientlar ham oldi. Sana chiqaraverasizmi? YouTube'ga chiqadi, tamom. Sizning o'ringiz chiqadi, o'zingiz chiqadi. Bo'lishini ayting. Qorni ham tortib qo'ying qara. Bo'lishini. 20 so'm so'rayapman-da. Tortmadim, tortmadim. Bering baraka. Qancha oldi shu? Yo, ana mana. Qanday qancha? E, xijolat bo'lingizlar, tushib yotdingiz o'ray. Shunday. Bugun 3-kun. 7 may. Assalomu alaykum. Qancha oldi? Egasi yo'q. Tushirib o'tir, ha. Yaxshi ko'rik, ha? Kavchi emasmi? Kavchi. Ne oldu bunu? Ko'rganlar esli shol bo'lsin. Ana sherbet kompotlar qancha oldi ku? Ya bozor qanday? Plan yo'q. Olasizmi? Olaman, nega? Qancha berasing, ayt. Qancha berayin? Hayır, kimisiga? 10 so'm. Kompotlarda. Qancha oldi? Bir 200 bo'lib tur. 210 olchi. 125 ketdi. 125 Mana soldingmi? Yo'q. Kim oldi? 105 kalar. Ayollar oldi bu. Ki O'zbeklardan. O'zbeklar deydi, 105 ka deb ayollar deydi. Bizlar bizlarmiz. Bunday правиласы var da. Sen. Alaykum. Qanday qancha oldi? Ketdi. Yo'q, qoldi. Qancha oldi? Qancha oldi? Voy aytsangiz. 220. Ha, shu yerda aytib qo'ying 220. Ko'pmi sen aytang? Ha? Ko'pmi tushunmabsan? Qilsalar sizlardan. Ne sotmadingizmi? Jin bola, hadi. Manga bu yoq manga so'ylayapti. Eyvah, salom boshqachalar. Qana siz O'zbekiston? Ne oldi deysan? Qancha oldilar? Asart ekanda. Qancha oldilar? Qancha olganini o'zim ham topmay qoldim. 50 so'mdan boshlab 80 so'mgacha, ha? Asarti. Mana babay qancha oldi? Babay zo'rg'u. 100dan oshdi. Ja, mashalka o. Babay. Tiyindan ham kichkina ekan. Qancha oldi? Topalar. 250 oldu. Shuna jilib tur. Qancha oldi? Qancha oldi? 250 mi? Nechi? Bozor qanday ekan? 200 ekan. Boya bratanlik o'xshaydi. Kami bor. Qanchalik u? Bola to'g'an aytgan. 250 bo'ldi. Qaysi qancha qilding? 80. 80 so'm bu. Manalar qancha oldi? Ha, naturalnichi? 210 oldu. 210 bo'ldi. Pullar? Ichida dana yo'q ekan. O'zing sug'urtasizmi? Bor ekanda. Hozirlar uyda. Shunlar bo'lgan. Qancha oldi rosa nima qiltasizlar? 330. 330 dadilmirdaymi? Nima zo'rsiz? 330 bo'ldi ekan, ha? 330. Dadilganda qanaqa ekan? Telefonda qanday chiqadi? 330 bo'ldi. Biroq so'z yo'q ha, bir Bütün dükkanda 330 bo'ldi. Yaxshi bo'lib turibdi. Ularga yaxshi ko'rsatsa shunday yaxshi ma'lumot. Telefonda qanday chiqadi, biroq yaxshi. Qancha oldi Iso aka? 120. 120. Kim aldı? Sen mi? 120 so'm deydi. Ha? Navaranmi? 120 so'mdan ketib turman. Jolib, ha? Qancha oldi? 230 ha? Sen olib kelding? To'y dedingizda, to'y. Qo'yapsan. Esingizdami? O'zing olib kelim deding qo'y. O do'st yozyapti-da, olib kelib qo'ydim. Bozor arzon debdi. Evet, tunda Sen bana yozyapti. qarasang 120 olib beryapti. Bari qo'ymi? Qanchaga? 120. Olur. Qo'yin yo'q. E, bo'laveradi. Qancha oldi bunalar, tug'iliqda? 60. 60 so'm. Bergan qancha oldi? 170 bo'ldi. Neyle çalar, e? Qayta qayta. Şimdi deydi sen çalaver etkensin. Yo'q, o telefonim shu bosilib ketadi ekanda. Alsan alsan. Men siz Amaliyot desen şöyle versin. Nima o cho'ntagimda bir zvonok keldi-da sizdan biroq. Qaytib. Bayağı kutluğa çaldım. Ha, shu ketib qolibdir qaytib. Bu qancha oldi buni ayt? Maqsad qildi. Ha? 150. 150 so'm. Mana shu polniymi? Kavutniki. 150 so'm o'tiraman. Ola turganlar bo'lsa 2 tonna bormi? 1 tonna. 1 tonna ekan. Qaysini? Mana shu Qancha qilding? 35. 35 so'm. E, beray. Juda zo'r. Ver, ver, ver. 35 so'm bo'lsa kelish kerak. Ne deyin? E, bu barga qancha oldi? Sen-ku? Qancha qildi? Ulg'o. 100 bo'libdi, 100 so'm. Qaysi qancha oldi? Mana bu? Qancha? Qizillar u kechagan. 50 bo'lgan ha? 58 bo'ldi bu. Siz qiltasizmi? Yo'q qilta. Mana jamoangizda qo'shitaman 40 so'm demaydi. Mana bergaklar qancha oldi? Uqpadingiz qancha bo'lgan? Mana olchi. 180 bo'ldi. Qancha? 180. Kechirasiz. 180 so'm bo'lib turadi. 180 so'm. 5-600 kilo bor ekan. Hajin ne qiltasin? Ashura ko'ryapman. Qancha qilding? 130. Hı? 130. Naturalniy. Кызыл капот канча болду? 60га сурады, бербедим. Капот эмес экен да, өрүк экен. Мына канча болду? Баргек. 170 болду кечээ. Бүгүн күн айтың. Бүгүн болду экен. Сахарныйчы? Ушундайга сахарный? Башка. Же курмайбы? Жок, башка чейин билбейм. Сахарный. 140 дейсизби? Ана төртүнчү күнү бүгүн. 8 май. Салыштырганда 10 сом сом. Бу канча болду кызыл тоголок? 50 сомбу? Жөлүкпү? Канча тонна бар? Жарым тонна бар. Ала барамы? Ya biz Ayağını ameliyat tartmaya geldik, biroq bunchalik yomon emas. 2,5 tonna. Ha, shu полный бар ekan kerak. Alam degende Ruslan. Эликке бербедик, чыгышыда. Берилбеди а? Бу сыгылбай эле калган да? Компот эмес да? Бир бакпы же эки бак окшойт а? Бир үйүм, а? Бир 50 сомго берилиптир. Сүйлөшсө болот. Ay şu az tartan. Жүгө койдуң да. Ошо кандайсың? Кандай болуп атат? Кандайсың? Зорусуз? Баткен кешим бола бер сен да. Тааныйсыз да, беш болду. Заты жашкан сен экенсиң да. Жүк не болду атат жүк? Болду атат, кудайга шүгүр. Зору? Канча болду ошо? Сиздики? Канча болду ошо? 200 болду. 200гө бербедиңби? Каяктыкы жүк? Каяктыкы? Ким баласы? Асылбек. Асылбек ағаның баласы. Бул 30 болгон да мурда. 230. Hı? Болгонбу? Мындай болсо. Болгон. Сен билбейт экенсиң да? Бишкектен келдим. Мая деген да. Ассалам алейкум. Блогер. Канча болду бул? 200. 200 мü? Только эле 200 экен да, качылар. 200 болот. Ана 30 болгон экен да, деген. Азыр 200 болуптур. Канча болду? Канча болду тата азыр? Болсо 100 сом разница кыла берет. Атан зорсуз. 160 сом болду. 160 болууда да. Бериңиз эле. Экен да муну азыр. Мен 10 сурап бердим. Болду. Көрүнбөйсүз. Палван, мен 200 сомдуктан 20 сом. 160 а? 160 эгеси 190 да. Ушу эле калыптыр, а? 150 пан экен. Ол эч убакта базарчы 200 сомду 150 кылып койду. Assalomu alaykum. Anda yaxshi, tinch. Yuk oltasizmi? Shuni fonga qo'yayin, unday chiroyli bo'ladi. Ha, bo'ldi. Ha. O'sha zo'r. Qancha bo'lib turib? Qancha bog'iday? 50 deyim da. 60 oldu. Sizniki? Olmazlar qo'shib. O'rab tashlagan. Qanday yaxshi? Өрт tushadim deydi ku. Qancha oldi? Ha, bo'ldi. Qara örk qancha oldi? Mana ulardan. 70-60 so'm so'rab ha. Zo'r bo'libdi, bering. Ketib qoldi. Nega? Qancha oldi bu? 105. 105 ketdimi? Nerede? Ya bu qancha oldi? Kondaktor qanchadan qanchaga chayin boshlanadi? To'g'risiz. 50 so'mdan 150 so'mga chayin. 150 mana shu o'xshatasiz da. Manalarimiz qanchadan mana zo'rlari ketyapti? Bunlar 250'den. Satildimi? 250 dan mana. 260'dan satıldı. 260 tane. Bu bari qancha qildingiz? Bari. 150 aldım. Aldingizmi? Oldu. Qanday? Siz shunda bir sidra tortib qo'yganmi? Bitdi-da bugun. Shunda kechki bozor. Qancha oldi? 245. Tanka şolar bo'ldi. Telefondan zo'r chiqadi-da. 245 bo'lib tur mana Qoravoy bozorida. Tanka bo'ldilar. Cho'ng'iranın nemesi. Bargega. Bloger da, bloger. Bloger. Qilib berayin deb. Mana bugun 8 may. Bugun kechgacha chiqadi. Bu qaysi oldi? Qancha oldi atma hali? Qancha? 115. Yaxshisiz? Yaxshisi? Tinchdan. Qo'shib. Yaxshi. Olib kelibsizda. Traktorimiz jurutab. Shular. 120 qiladi. 120 so'm ana shular bilan ko'rdik. Ana shu qori savdo qiladi. 120 so'm. Bu qancha olib tur bular? 200. 200 bo'ldi o'zi. Deyotasiz, nima bo'ldi? Mana shu bu. Kim qildi? Bunisi 165. Qaysi? 165. Mana shunday. Bayağı bayağı. Ha? Qancha? 200 bo'ldi shu. 200 so'm bo'ldi bu. Zo'r bor ekan. 200 so'm buni. Chiroyli bor. 200. Kompot qancha oldi? 30 so'mmi qizildar? Sherali qaysi oldi? Bola bitib qoldi. Hep tas o'ylab o'ylab qo'shib bersin. Ha? Mana qoldi. Qolgani qolganidan Bu 10 15 so'mga kelib oldi. Negiz ekan. Buni olmay qo'ymaydi. Buni sen olsin. Bunalar qancha oldi bular? Bo'ldi. Bular 35 bo'ldi, shunday. Chaxodingga o'xshadi. Qancha 35 bo'ldi? Ha?